Lacetti söylegenlerge Lacetti bor 18 yıl 2010 yıl 65 milyon değil yaptı. Fakat nasıl otası ki? Fakat nasıl otuladı? Aylantırıp görüyoruz. Balonları olarak yakışı. Bitti kapot bilen krilosu da petnosu bor eken. Kogan cevabı bütün. O şunanı. Ya görüyorlar. 2010 yıl Lacetti. Salon süper. Parda koyulgan, çıkal takılgan. O zaman bu taraftan görüyoruz. Salon avtomat karobka ekan. Barlari bor, hammasi joyida. 177 000 km yurgan probega. Mana nimalari bor. Faqat narx sotiladi. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 808 58 92. Nexia 1 sotiladi ekan, yil 2005-yil, 55 million deyilyapti. Soni stramblar, konditsioner gidravlikalari bor, metan nechtalik? 100talik. Temir ha? Temir metani bor, kraska petnolari bor ekan, balon holati o'rtacha. Xo'sh, aylantirib ko'ramiz. Strashni udari yo'q mashinani, mana temir metan. Ularni ko'ramiz. Ko'ringlar. Yillik 5 deyapti, hali savdo bo'lgan yo'q. Orqa balonlari yaxshi turibdi lekin. Saloni super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Xo'p, salon polni radnoy, audio sistema faqat yangilangan ekan. 136 000 km yurgan probegi. Mashin holati to'kilib qolmagan, normal turibdi. Chiqol taqilgan ekan. Buni variant qilsa bo'ladimi, naqdmi? Faqat naqdga. Telefon nomerini ayting. 52 deb, 97. 97lik 841 841 9301 9301. Mana Cobalt bor. 3-chi pozitsiya 2015 yil 75 million deyilyapti. Metan nechtalik? 90 talik. 90 talik metani bor. Mana shu mashina 75 million, balonlari yangi balon qo'yilgan ekan. Kraska qanaqa? Faqat bo'ldi, qolgan joyi faqat orqa eshikda kraskasi bor ekan. Bunday qaraganda bilinmaydi. Shu qolgan joyi toza deyilyapti. Mana orqadan ham da ko'ramiz. Video registratorlari bor. Mashinani. Salon super. Nikel qilingan. Bunda chiqol taqilgan, rezinlari bor. Oldidan ko'ramiz. 248 000 km yurgan. Xo'p, Lacetti bar o'rnatilgan. Video registratori bor. Keyin antiradar olib qo'ysa kerak uni. Mana shunday qolgan joyi radnoy mashina. Shunday mashina. Bemalol telefon qilib gaplashasizlar. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 951 26 26. Oq Cobalt bor ekan, yili 2014 yil 80 million deyilyapti. Savdolashasizlar, metani bor. Kraskasi toza ekan. Balonlari ham holati yaxshi turibdi. Aylantirib ko'ramiz. Sakson degan bilan 80 ga bermaydi. Savdolashib berishtirib olsa bo'ladi. Narx pul sanagan payti ancha tushib beradi, luboy. Mana salon super, chiqol taqilgan ekan, Lacetti bar o'rnatilgan. Salon, olni radnoy.
Fakat naqd sotiladi. Telefon nomerini ayting. 332. Kodi bilan. 99. 99lik 332 78 73. 78 73. Faqat naqdga sotiladi. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Xia 1 bor. Xo'p, 98-yil, sonus tramblyor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan ekan 100 talik. 45 million deyilyapti, yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Xo'p, menda aylantirib ko'radigan bo'lsak, mana shunaqa balonlari. Yangi balon qo'yilgan ekan, ideal. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Qolgan joylari radnoy turibdi. 98-yilgi mashina, saloni prostoy, sixol taqilgan. Lasetti bar qo'yilgan. Lasetti rul qo'yilgan. 320 000 km yurgan probegi. Mana shunaqa ko'rinishda. Audio sistema Nexa 2 ni qo'yilgan. Qolgani o'zi mana shu 45 million aytilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Buni savdo etsa ham bo'ldimi aka? Bo'lgan yo'q-a. Telefon nomerini yana qaytaraverasiz. 93'lik 221 1596. Mana 1.8 motor Lasetti bor. Yili 2012 yil. 80 million 75 million deyilyapti. Benzindami? Metandan, metan. Metan nechtalik? 100 talik metan bor, temir. Mana balonlari yangi turibdi. Kraskasi faqat orqa kriloda bor ekan, qolgan joyi toza ekan. 75 aytilyapti. Savdo ham bo'ldimi? Xo'p. So'raymiz. Mana shu yerda ham bor ekan orqa kriloda. Saloni super, mana salonlar. Salonlar ichkarida teras bo'yi turibdi. Mashin saloni toza. Sal pasaytirasizmi? Xo'p, salon. Tabiiyki. Karabeyge neçe bu? 200 mi? 200 kırık yürgen. Bu ikinci bazide bu neçe bu? 2 mi? İkinci bazide Lasetti. Mecikar Borek ya. Video registrator çe? Yok. Yok lan. Savdayım böldü mü bunge? Neşlüge vermediler. 70 bulsa veremez. Ha, böldü. 75 lira nakke beri orası da. Garanti ilacı yok. Telefon nömeri de edin. 90'lik. 245. 19.02. Yani bir tane Nexa 2 var eken. Yıl 2012 yıl. 1.6 motor. Konditsioner gidravlikaları var. Super. Metal ürün atılgan. Umumun kraskası yok. Koza maşına. Bu yam 60 milyon değil yaptı. Balonları yangi turptu. Bu yam fakat naqd sotiladi mana. Metan, temir metan. Taglarini ko'ringlar. Suv bo'lgani uchun sal tashlasang bo'ldi. Qolgan joyi zo'r. Mana orqa salonni ham ko'rsat. Salon super, chiqol taqilgan ekan bunga. Aka, nimasini probegini ko'rib berasiz? 273 000 km yurgan. Salon radnoy, polni. Faqat naqdga sotiladi. Telefon qilib gaplashasizlar, toza mashina ekan. Metan istalik aka. Telefon nomerini ayting. 93lik 517 1888. Mana yangi Cobalt bor. 4-chi pozitsiya avtomat korobka, Ravon. 117 million deyilyapti. Mashinani ko'rasizlar, mana balonlar taqilgan, katta balon diskalari yangi qo'yilgan ekan. Bunday ko'ramiz, aylantirib. Mana orqadan pastlarini kel. Orqaga orqa qanot qo'yilgan, chiroyli qilib mes top qo'yilgan. Kraskasi toza, yangi mashina bu. Onam deydi.
Salonu süper, çikolata takılgan eken. Rezinler yem, kımat rezinden koyulgan. Lasetti bar, bar koyulgan. 13.000 kilometre yürgen prabege. O bir yana ne mal akılın ya başın ya? Böyle, diskler aralıklı. Video registratı var mı? Var. Video registratı yem var. Ular da kırdık. Lupalık faralar kılınyan. Bunu fakat nak satıladı. Nak ya. Telefon numarı da etin. Telefon numarı mı? 91'lik. 905. 905 23 26 91'lik 905 23 26 numar. Nexia 1 sotilar ekan. Holati zo'r, yili 2004-yil, son strambler, gidravlikasi bor. Benzindami mashin? Mashin benzin. Benzinda yuribdi. Hop, kraskasi ham bitta eshigida petnosi bor ekan, qolgan joyi butun. Balonlari ham yangi turibdi. Narigi tomonda eshigida petnosi bor ekan. Qolgan joylari kraska qilinmagan, urilmagan mashina ekan. Qancha? 184 000 km yurgan probega. Aka savdo ham bo'ldimi? Savdo. Nech pul o'sa berib yuborasiz, aka? Beramiz. Variant ham bo'larmi naqdga faqat? Naqdga. Yo, bitta naqdni ayting. 50 dan o'sa beramiz. 50 dan o'sa berib yuborasiz. Bo'ldi. Demak, 50 ga ham beradi. Urfani saloni super ekan, chiqolta qilgan. Mana orqalari Lasetti bar qo'yilgan. Audio sistema almashtirilgan. Qanaqaligini bilmadim, lekin bitta ham bor ekan. Mana shunaqa mashina. Nexia 1. Qani eshiklarni legirovka qilish kerak. Hop. 2004-yil rangi oq Nexia 1. Telefon raqami 91lik 910-61-45. Keyin yana bittasi 99lik 506-48-82 nomerlari. Telefon qilib yozishaverasizlar. Mana 07 so'raganlarga yaxshi variant bor ekan. Yil 2007 ning oxiri 2008 desa ham bo'ladi. Metani bor. Polni razmoy mashina, kraskasi ham toza ekan. Xo'p, mana balonlar artib ko'radigan bo'lsak, balon ham yangi balon. Xo'p. Yoqa bor, dangi o'rta. Qosa yo'q. Bu ko'p, xuddi orqalari mana metal. Yaxshi turibdi. Hozir mana o'rgan ekan. Salom. Chiqol taqilgan. Xo'sh, mana bunday qasiga ko'ramiz. Benzinga yuradi. Benzin, metan yuraveradi. Probega bilsak bo'ladi. Probega nechchi? Qaysi? Ha, tepadagi bo'ladimi? Shansha bor. 38. Evez bir ko'ringlar. 2007, 2008 yuradi, bari. Pulta ham bor ekan-a? Pulta ham bor. Buni nechi pulga? Haqa naq berasiz-a? Naq. 32 deyapsiz, so'm bitta pulni beradigan bo'lsa. 29 ga bermadiz-a? 32 bilan 29 orasiga gaplashaverasizlar. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeri 93 lik. 761. 61 21. Mana akalar. Moskvadagilarga salom. Bo'ldi. Mana yana bitta Nexia 2 bor ekan, rangi oq, yili 2010-yil. Motor Sonus gibrid motor. Gidravlik konditsioneri yo'q. Metan nechtalik ekan? 100talik metan o'rnatilgan. 55 million deyilyapti. Mana balonlari yangi turibdi ekan. Aylantirib ko'ramiz. Bitta eshigida petnosi bor ekan. Qolgan joyi butun deyilyapti. 47 million savdo bo'lgan, berilmagan.
mana metani. 100 talik. Taglarini ko'ramiz. Yerini ko'raymiz-ku. Sovuq bo'lib. Qo'lni qotir tashay. Mana shunaqa. Ekkimasin ekan. Xolta qilgan ekan salon frastoy. Rezinlari bor. Oldini ko'rsak. 5 sumka qilingan. Lasetti rul, mali burchak, lasetti bar qo'yilgan. Xo'sh, probegini ham ko'ramiz. 152 000 km yurgan probegi. Mana video registratorlari bor. Aka telefon nomeringizni aytasizmi? 99lik 377 72 77 2 72 72 2 72 qani